Salam dostlar. Demek mamla fabos. Yaşımızız. Hozumuz yugurup geldik karoçi. Seven Saber dükkanı açılışke boruyor. 20 minit vakti oldu. Demek Seven Saber açıldı. Такой бренд, который поддерживает спортсменов, наверное, во всем мире. Все. Ну, кореяста, хама уже магазин кореяста, корейла был. Ну, короче, сока кейт ярты берді, оз движмиш, пульшли ярцылам, нормальный мы? Kulüçlerini yoktu bir yerde, sotili yaptı ama zakonlu. Siz hozu Rusya'daki pristavitilsiz. Rusya'da kimdir oçmokçu böse, hamkorlikde kim bilen işler gerek? Rusya teritoriyası da albatta mamla. Ama uslu oyanı var, telefon numarası, telefon okulası da. Bunun için ya bostu ki, doğru mu? Hamaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Sizlar bilan men har doimgidek Mamayev Abbos. Mana bugun ulug' kunda, juma kunida o'rtoqlar, O'zbekistondagi samiy populyarni bo'lgan Seven Saber do'konini Sankt-Peterburg shahrida ochilish marosimi bo'lyapti. Ko'rib turganlaringizdek, tashqarida odamlar juda ham ko'p, sportsmenlar, o'zimizning obunachilarimiz, bu yoqda mana Starshi Brat Najmiddin aka, hamma shu yoqda o'rtoqlar. Takishto videoni oxirigacha ko'rsanglar, bugun 150 tadan ortiq o'rtoqlar podariklar, shu bilan bir qatorda zo'r blogerlar bilan suhbat bo'ladi. Salom do'stlar. Demak, Mamayev Abbos. Yaxshimisiz? Hozir biz yugurib keldik, karoçi. Seven Saber do'koni ochilishga boryo'q 20 minut vaqt qoldi. Abbos, xullas, o'z gapiring. Qayerdamiz? Biz hozir Sankt-Peterburgdamiz. Metro Vladimirskiy, Targ'ovskiy center Vladimirskiy passaj ichidamiz. Adres pastda turibdi. Bizda o'zi mana bugun Seven Saber ning ochilish kuni odamlar o'zi yig'ilib to'planib turibdi. Hozir biz birgalikda Rustam aka bilan borib, lentani kesib, yana suhbat qilamiz. Xudo xolasa. Demak, Seven Saber endi Rossiyada. Peterda. Peter xudo xolasa tez kunda Moskvada. Moskvada ham podrobni gaplashamiz. Gap yo'q. Hozir ochilish marosimini ko'ramiz. Magazinning zo'r joyidan bu Sankt-Peterburg shahrining kindigi va prem sentri. Demak, birinchi etajdan kattagina do'kon. Da. Men ko'p kirib ko'rdim. Ketdik, xullas sizlarga ham ko'rsatamiz. Ketdik. Gap yo'q. To'g'ri, kayfiyatlar. So'rashdik. Eng ko'rganimiz, ko'rishganimiz. Assalomu alaykum. Najmiddin aka, ham shu yerda. Agasi brat. Ishlab bo'lyapti. To'g'ri, kayfiyatlar. Nima gaplar aka? Kritik Seven Saber Sankt-Peterburgda brat keldik mana. Milliy brend. Razvitie только идёт. Да, brat, да? Да, да. Razvitie во всём. Xudo xolasa. Gap yo'q. O'z yaxshimisiz? Sog'lar. Был. Бахудур Джалолкман бір қыл екен. Это его друг, блин. А, да? Они постоянно работают вместе. А, вместе работают. Да. Сюда когда приезжает Бахудур? Ага. Спарринг-партнер. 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 Сюда тоже ездил? Я могу. Ты же туда на сборах еще был, да? Янги Абади. Тимур? Айсон, как ты? Все хорошо? Все нормально? Что нового у тебя? Да, все окей. Да? Будешь одевать такой бренд? Ну, если... Посмотрим, да? Посмотрим. Ama yaxshimisiz? İşleriniz yaxshimi? Kulyaptım, sağ olun. Kepsiz de yoxlaya kızıqıb. Keldik, bana bir Koreli, bana uzunmuş Uzbekistan yiğitleri keldik, bana Peterburg şahrıda. Kilo ile maşım yaşayan brendler o çok genekken. İnşallah bundaki işler hayırlı olsun, devamlı olsun, inkireli, sıfatlı olsun. Küçüksem, üzümüzdekiler küçüksem. Küçüksem, inşallah. Kullan kuvvetler çekeriz de. Elbette. Yap yok. Ama Abdüşi
Geldi o. Ama yoşu uluğlarda en kattası bana ama. Özkayır'dan? Toşkendim. Toşkendim. Zor. Geldi o. Geldi o. Всех приветствуем, ребята. Спасибо всем большое, что приехали. На самом деле, сегодня вот в таком торговом центре Владимирский пассаж открывается новый магазин Seven Saber. Это первый в России. Это, на самом деле, это нам приятно. Много здесь спортсменов, которые поддерживают спорт. И если такие магазины будут развиваться, на самом деле, всем будет это хорошо. Это, ну, это приятно. Вот, Аббас, представитель, мы тебя поздравляем. Вот, друзья, все товарищи приехали, да. Всем добрый день. Спасибо за предоставленное слово. Спасибо за приглашение Аббасу, за такое приятное мероприятие, что открытие магазина в самом престижном торговом центре Санкт-Петербурга. И Аббас представитель вот Seven Saber в Санкт-Петербурге, в России. Желаем ему удачи, успехов в дальнейшем развитии вот спортивной одежды. Спасибо большое. Давай сначала спортсменов дадим. Ассаламу алейкум, всех приветствую. Хочу поздравить руководителя магазина Seven Saber, чтобы было развитие магазина, чтобы была сетевая по всей России. Это первый магазин в России и Санкт-Петербурге. Это честь для нас. Спасибо, что вот этот магазин развивается. Мы знаем, что он есть в Киргизии, Узбекистане, Казахстане. Теперь он в России, наконец-то. Мы все это ждали. Качество, за качество этого магазина я знаю, так как у меня друг одевается в этом магазине с Узбекистана. У него я видел спортивный костюм, мне очень он понравился. Поэтому, надеюсь, будете приходить также, будем в этом плане помогать нашему брату. И определенно, конечно, он к нам на встречу также пойдет. Еще раз поздравляю. Энманыма дейма, кучайсаем, өзімізгіле кучайсын, кейлі, падешке қылылы, өзімізден кейін әлі, тамам, ма, гапым шы. Да, всех тоже приветствую. Всем здравствуйте, всем ассаламу алейкум, конечно же. В любом случае, все мы здесь собрались, потому что, ну, не только потому, что магазин открывается, понятное дело, что это такое мероприятие. Мы здесь все собрались по интересам, потому что здесь большинство людей, как бы спортсмены, все занимаются и боевыми видами спорта, и помимо этого другими видами спорта. Поэтому, в любом случае, Seven Saber – это тот бренд, который поддерживает именно людей, которые движутся вперед, которые двигаются, не останавливаются, которые идут к своим достижениям, идут к своим целям. Поэтому я всем нам желаю идти к общим целям. Спасибо. Всем ассаламу алейкум. Хочу поздравить Узбекистан, руководство Узбекистана, Seven Saber, Аббаса. Тебя лично тоже поздравляю. Приходите, всегда рады, всегда ждем. Вот, Дима. Всех приветствую. Для меня всегда народ Узбекистана был дружеским, братским народом. Вот, поэтому сейчас меня позвали на открытие магазина. Очень рад. Очень рад, дружески поздравляю вас с открытием. На самом деле Seven Saber такой бренд, который поддерживает спортсменов, наверное, во всем мире. Такой, можно сказать, уже мировой бренд. Вот, поэтому желаю удачи в развитии в России. Надеюсь, что российский народ подружится с вами. Спасибо. Да, да, да. Бахадиру Жалолову привет. Наверное, мне. Ассаламу алейкум, хурматли дослар. Маулиманки бу биринчиси, но охиргиси эмас. Россия Федерациясида чегералармиз орта урсун. Umid qilib aytamiz, что premium darajadagi har qanday brendga konkurensiya tuzib, bizni o'zbekistonligimizni faqatgina yaxshi tarafdan ko'rsatib beradigan brendlardan bittasi bo'lib qoladi va bu brend har doim o'ylaymanki, o'sha yosh sportsmenlarni katta arenalarga olib chiqishda hamroh bo'lib oldida turadigan brendlardan bittasi bo'ladi. Eng yaxshi tilaklarimiz shu brendga bo'lib qolsin. O'zimiz ham kiyamiz, boshqalarga ham tavsiya beramiz. Sog' bo'linglar. Все. Далее интервьюрам. Ну, что ясно, там уже магазин, где я такой лабр. We'll be right back.
Bugün sokak ehtiyatı berde oldu, dvijmiş, pul işle yaptı lan, normal mi? Pul işle yoktu berde, sotulu yaptı ama zakonlu karoçu. O da mı karaylı? Okey. Güzel, открыто, хорошо, классно, работает все, ama kursan, самый главный şu narsa da. Yine Abbas'ka, bana özü, o zaman tılayımız da. Самый лучший, ne var dedi? Tılaykla haması, kim olacak?3 kilometre побольше, да? Инновирады, тескунда, каналларда, вообще все тупо. Вообще блогеры. Удачи, брат. Сотовала сум, сотовала сум. Сотовала. Хама блогеры сотовала ярым. Да. Ортала мана кюрдилар, ажатажды. Уткерага маскалин типилды. Мои поздравления, табрик. Бали да не типилды, сеге мунурам. Кичерасы лекич хобилы. Шазот биодан,
Malezya'dan yetib keldi. Abdush Rahmat akam kelganlaringiz. Sizga rahmat taklif qilganingiz uchun. Moye pozdravleniya. Nozik, obyazatelni ko'rinishi stilni, savremenni. Hech kim aytmaydi, misol O'zbekistonning производствосi deb, yevropskiysa. Qanday magazinlarda upakovka bo'lsa, xuddi shunday. Сколько месяцев ремонт qildingiz? Ya, ko'p qilmadik, bir oy qildik. Bir oy. Necha marta ko'chdingiz? Ikkinchisi. Ikkinchisi. Bittani qilib, o'chishdan kamini qolganda bu yoqqa ko'chdingiz, aka? Ha, ha. Qancha ketdi remontga esingizga? Netta bir 600 ming ketdi. Tovarchi? Tovar bor, bir 50 minglik. Betta. 50 ming dollar. Tam 3-4 millionada. Endi auditoriya va asosan betta rossiyanlagami, o'zimizni yo'q. Endi biz hozir asosiy nimamiz marketplace'larda bo'lyapti. Da. Azon o'zi boshlagan. Ular o'zi bir oy ichida 700 ming rublga oborot qildik. Asosan sotiladigan produkt futbolka, kepka, krossovka, tam anaqa ba'zi krossovkalar, kepkalari zo'r ekan. Mana bu ba'zi krossovkalar Nike, Adidas bilan kashfasi bir xil desam bo'ladi. Narxichi? Narxi arzon. Narxi arzon. Chem Adidas Nike dan, ha? Adidas Nike yo'q. Yo'qlik. Lekin qizil rangi men juda ham yaxshi ko'raman. Qizil rang berini aytsangiz, aka, mana qizil rang nima deydi? Rang razvitie, gnev, yarosh. Marustam akaga bir yil tug'ilgan kuniga dasi Jordan qizil krossovka tabriklagan. Da. Mana bu Zara'dan lekin o'xshab ketdi. Bu krossovka chop. Hozir klassikki krossovkalar nima qilyapti? KD unaqa nimalar? Kostyum bilan kiyadigan. Bu klassikki bizga juda interesdi. Biz auditoriya. Ana siz yaxshi ko'rardingiz, tagi oq, tepasi qora. Da, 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 da. Bir shunaqalar hozir. Bir olishda borka shundan. Abbos adashmasam, 6 par, 6 par olardim. Koreyshimi? Da, koreyshimi. Oq, qora. Sraz hamma rangidan olardim. Unaqa obu fursa toko toko maza qilib olinadilar. Bitta hozir futbolkalar, sportivkalar, shortik, mayki, krossovki, sportivni. Qalin narsalar yo'q-a faqat. Hozir endi zimniy narsalar, hozir lijni narsalar. Ha, seriozmi? Da. Bu yer sport masterga ham qarab ketadi-da, kamona. Biz hozir La Moda, Yandex Market, Sport Master'da özünü marketplace açılıyor. Hazır üçlerge zayıf ki teşekkürümüz. Eğer Adobe klişi bulan, uyağlarge pastafke bulan, daha olası. Maksat şu brendi Rusya'da vazifat kliş. Bana boz kuda olası, uçulmam olduk. Sizi hem katta rahmet. Yapıyorum. Kegelerge hem katta rahmet. Kursancılık da körü, bir dahaki sportsmenle bileyim, boş katmas vereydi. Hamasını özüyle kördüyle. Boz, bana masal at. Hazır kundu, San Petersburg şahıda uçuldu. Birinci. Birincisi. Rusya Federasyası'da. Endi o'zi boshqa shaharlarda ochilishlar qanday bo'ladi? Shu haqida o'zgina ma'lumot bersangiz. Endi hozir Moskva shahrini plan qilib turibmiz. Xudo xolasa, mana shu 2-3 oy ichida Moskvaga ham targ'ov sentri katta ochmoqchimiz. Endi u Moskva u megapolis, juda ham katta shahar. Misol uchun o'zimiz yurtdoshlar, hali metrolarda borib kelib yurishadi endi. Albatta hammani ochganimizdan keyin taklif qilamiz. Men xohlardimki, shu to'bi ne to'ka Moskvada. Balki Sochi, Kazan, Rossiyadagi boshqa shaharlarga ham ochilishini. Xudo xolasa. Da, shuning uchun agar kimdir. Endi qarangda, mana siz hozir Rossiyadagi predstavitelsiz. Ha, Seven Cyber'da. Rossiyada kimdir ochmoqchi bo'lsa, hamkorlikda kim bilan ishlash kerak? Siz bilan ishlanadi. Biz bilan deganingiz faqat siz bilanmi Rossiya territoriyasida? Rossiya territoriyasida albatta men bilan. Lekin qanaqa savollar bo'lsa yoki bo'lmasam qanaqadir padronizatsiya tovar, tovarlarning dizaynlari, kimdir o'zini fokusini qo'shmoqchi bo'ladi, kimdir o'zini stilini qo'shmoqchi bo'ladi. Bu narsa, конечно, absolyut qilinadi O'zbekiston bilan, O'zbekiston rekvizitlari bilan. Shu bilan bir qatorda agar kimdir o'zini do'kon ochmoqchi bo'lsa, ofitsialni dogovor tovarlar 70% padronizatsiya beriladi, 30% oldindan olinadi. O'zini pravilalari bor. Siz shu kimgadir interesda bo'ladigan bo'lsa, bog'lansa, birgalikda mana shu brendni Rossiyada siz bilan bog'lanish uchun nima qilish kerak? Telefon nomerini qo'yib qo'yamiz ana. Kimga haqiqatdan interesli bo'lsa, просто endi условиялары bor, baribir bu brendni o'zgaracha misol qanaqa kvadraturada ochilish kerak, qancha tovar bilan boshlash kerak. Hamma условияni mana shu telefon nomerga telefon qilasizlar. Bu lichni abostki, to'g'rimi? Lichni abosti nomeri telefon qilinglar, hamma o'zingizlarni qiziqtirgan savollarga javob topishingiz mumkin. Endi bizning maqsadimiz o'zi aslida O'zbekistonda mana maqsadim shunaqaki, boshqa shaharlarga kirish va etapni, misol uchun agar mana hozir men 2 oydan keyin Moskvaga kiradigan bo'lsam, может быть 6 oydan keyin Kazanga bora olaman. Shuning uchun agar
kimda jilaniya bo'lsa, tezroq qilishimiz mumkin, o'zini shaharda ochish mumkin. Ne to'ka Rossiya, balki boshqa shaharlarda ham o'zini sinab ko'rsa. Piterda bitta tochka bo'ladimi yo 2 ta 3 ta ham iloji bormi? Bor iloji. Iloji bor. Piter Moskva 2 3 ta. Da, da. Tushunarli. Set bo'ladimi? Yana qayerdan kiyimlarni zakaz qilish mumkin? Mana masalan, hozir kimdir bizni Kazandan yo boshqa joydan ko'ryapti. Endi hozirgi kunda biz bor kuchimizni marketplace'larga berganmiz. Agar silkalarni qoldiraman desiz, Wildberries'dan zakaz qilish mumkin, Ozon'dan, Yandex Market, +1 Mega Market'ta ham bormiz. Borsizlar. Ko'ryapsizlar, bemalol hammasini silkasini qo'yaman. Bemalol kirib, silkadan zakaz qilishlar mumkin. Hozir narx-navo keladigan bo'lsak, mana bugun ko'pchilik oldi. Narx-navo qanday? Endi narx-navoga keladigan bo'lsak, качество Nike Adidas bilan bir xil desam bo'ladi. Masalan, uchun Nike da bitta krossovka 7000 8000 bo'ladigan bo'lsa, 7 Cyber da 3500 4000, maksimum yangi kolleksiya bo'lsa 5000. Ha. Tushunarli. Bu bo'lganim, narxlar normal. Adekvatni. Bemalol top etgan pulga. Bemalol ketsa bo'ladi. Как вопрос, manga интересный. Вот siz уже ремонт qildingiz, joy tanladingiz, аренда первый последний месяц. Документлар, ishchilar. Tavarı oluşu. То есть, ben eğer Moskva'da açmak istiyorsam, kaçı pul ajratishim kerak? Endi o, qanday sizga tushuntirsam bo'ladi. Sizi ochayotgan magazininizni площadiga bog'lab, birinchi o'rinda, misol uchun 50, 100, 150, o'zi aslida 85 kvadratdan kichkina bo'lmasligi kerak. Magazin 85. Da, 85. Endi bizda hozir bu yoqda ozgina kichkinayu, это пробный версия. Chunki biz Moskvaga уже 100 kvadratdan kattaroq ochamiz. Hozir mana shu 50-60 kvadrat metriga 4 milliondan ortiq pul ketgan. Rublda. Rublda. Endi men tovarini pulini hisoblab ichida u ham. Tovar, remont, hammasi ichida. Mebel, hamma narsa ichida, reklama, hamma narsa ichida. 4 milliondan ortiq. 50 ming dollar где-то. 50 ming dollar. Endi po fin modeli okupaymiz qancha? Nechilda mo qaytarib olaman tur. Endi hozir siz agar oddiy magazin bilan to'xtab qolmaysiz, chunki bu katta brend. Siz marketplace'larga kirasiz. Siz misol uchun magazin marketplace blokirovat qilmaydimi? Siz ham u yerda, mana ham u yerda. Yo'q, endi u yoqda 7 Cyber da o'zini nimasi bor, ofitsial magazini bor. Ozonda ham, Wildberries'da ham, уже galochkasi bor. Ofitsialni chestin znakdan o'tilgan, договор hammasi qo'yilgan, как Adidas, Nike'larga o'xshab, уже ofitsialni ochilgan. Endi u yoqda qanday ishlashimiz mumkin? Misol uchun siz u yoqqa poligon kolechstvo tovar kolechstvo kerak bo'ladi. Ozon bilan Wildberries ishlash uchun hozir bizda 20 xil 30 xil pozitsiyani tovarlar kolechstvosi bo'ladigan bo'lsa, siz o'zingizni pod dizayn ham zakaz qilsangiz bo'laveradi i sotishga. Bitta magazinda tarqab ketilaveradi. Misol uchun i protsent hammasi уже rasmiy qilinaveradi pulni. Siz aytganda o'zingizni dizayn bo'lsa-da, допустим, biz klassik narsalar zakaz qilsak, shim, ko'ylak, kostyum, или мы худи курмадым. Вот капюшон буганда, вот капюшон сразу алар. Худи энди азыр ысыгы, азыр худи бар, хамма нәрсә бар. Худини зурны заказ кылыш, агар булса да, мисал үзебез стилдә. Уны иложи һәм бармы? Да. То есть 7 Cyber белән хохлаганыңдә хамкорлыкка уйнаса була. Спортивный одежда, классический, кем канака тәклиф кылса, эшләнәләр. Чөнки максат битта, мана шу брендта Россиядә рәвәҗләндерүш. Marketplace'larda, Instagram'larda, Telegram kanal, YouTube, вообще ne важно, qayerda razvivat qilmoqchi bo'lsangiz ham, men demoqchi bo'lganimki, hamkorlik qilishda biz bilan nimasi yaxshi? Chunki bizda bilasizlar, olimpiyski chempionlar, O'zbekistondagi popularni, misol uchun sportsmenlar, chet eldagi sportsmenlar, misol uchun o'zini Instagram tarmog'ida poddirjit qiladi. Okay, misol uchun mana Rustam akaning oddiy Instagram tarmog'ida reklamasi 20 ming rubl, 30 ming rubl misol. Hozir qimmat oldin deydi. Yo, endi aytayapman, stories balki shunaqa. Misol uchun sizda mana shu narsalarga ehtiyoj bo'lmaydi, потому что siz bizni partnyor, xotu mani Instagramda bo'lsin, 7 Cyberda ofitsialni Instagramda bo'lsin, u har doim reklamada ketadi. Instagram, не только Instagram, 7 Cyber'da prezentatsiyasi, agar chet elda, mana yaqinda Amerikada ochilyapti, agar Amerikada prezentatsiya qilganda ham, o'sha paytda sizni magazinlaringiz ham qo'shib prezentatsiya qiladi. Moskvada O'tkir Po'latov, mana shunaqa Novi Arbatda ochilgan. Eng главный вопрос. Paušalniy 4 million. A har oy savdodan protsent yana bir so'm beramanmi? Yoki просто tovar olgan narximni
Biraman tamam. Üstüne natsenkani uzun koyamı. İli natsenkani hem kontrol kıladılar. Yo, yo, yo. Atsenka kontrol kılamıyor. Natsenka. Tabii. Üstüne koyulatkan narxı ular kontrol kılmıyor. Ben bütün trikonu 7000'den 10000'den satıyorum. Ya endi qanday desam, Bogata rayonda joylashsam, допустим. Doğru mu? Doğru. Mana arendam 3 milyon bo'lishi mumkin Rublyovkada. Albatta 130000. O'shanga qarab ular narxlarni chiqarib beradi. O'zi nasamim deylik, u narxni siz chiqarib, ularga bersangiz ham bo'laradi. Misol siz bilasiz, sizda 3 million arenda bor. Da. Misol yoki bo'lsam 5 ta ishchingiz bor. Poligon siz qimmatroq sotishingiz kerak. Mana shu narsani o'zingiz tuzgan sistema bo'yicha prosta bitta prezentatsiya qilib berasiz, narxlar o'zi avtomatikki sizda qimmatroq bo'ladi. No, sababi ham bo'lishi kerak demoqchiman-da. Misol siz kichkina joyga ochib olib, qimmatroq sotish ham noto'g'ri. Nedir? Siz endi proxodnoy joyga ochishi baribir rasxodi kattaroq. Ko'plibom tovarga bo'linadi ko'p. Tovarni narxiga yoki uni soniga. Soniga pokar rasxod yo'q, потому что hali brand как 5-10 yilda albatta raskachat qilinmagan. Shas lekin zo'r paytda kirdingiz lekin. Te, molodets. Bu ham baribir bilmay gapirib qo'yishi ham mumkin. Nimani? A, hozir. Endi biz obsuzlash qilyapmiz. Biz не договариваемся конкретно. Biz просто muhokama qilyapmiz, aka. Agar уже ochish maqsad konkretni paydo bo'lsa, keyin o'tirib gaplashamiz, da. Tabrik ish yoras. Aka, rahmat. Barakasini bersin. Ustam aka. Sizga ham katta rahmat. Bitta, 5 ta, 7 ta, 10 ta, dalshi da, to'xtash yo'q. Ha, to'xtash yo'q, dokansa boramiz, xudo xolasa. Gazini bo'lsin. Nima deymiz? Bizda samy glavniy qo'rquv yo'q. O'rtoqlar, mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi ochilish marosimiga tashrif buyurganlarga kattadan-katta rahmat aytmoqchiman. Biz Sankt-Peterburgda metro Vladimirskiy Targov Center passaj 1-etajda o'rtoqlar, ertalab 11 dan kechki payt soat 9 gacha ishlaymiz. Albatta o'zimizning yurtdoshlarimiz uchun skidkalar bor va shu bilan bir qatorda podarkalar ham har birta pakupkaga o'rtoqlar hozirgi kunda berilyapti. Sportsmenlar, o'zimizning yurtdoshlarimiz kelib bemalol o'zlariga yoqqan sportivni odejalarni kiyib sport bilan shug'ullanish mumkin. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.